Ya nega? Ya nega? Nimaga? Aynan men umid qilib, orzu qilib kutgan komandam yutqizdi. Ha? Ya senga oltindan bo'lgan kubik kerakmi dedi. Yo kerak emas dedi. Bo'ldi dedi. Ne kerak bo'ldi? Kerak bo'lsa men senga 50 ta shunaqa kubik yasatib beraman dedi. Voz kechmading. Sen Fransiyani obro'sini saqlab qolding sen dedi. Ar-nomusini saqlab qolding sen dedi. Axir ular nima desa anaqa yutish imkoniyati bor edi-ku. Yutish kerak edi. Chunki har doim o'yinni ko'rganimda yutgan. Oxirgi marta futbol o'yinini qachon ko'rding? Yutish kerak. Shuning uchun O'zbekistonga muxlislik qilish kerak, a? Ma'mur Xolmetov. Kecha asabiylashmang. Kecha ko'rgandayman. Hali ham ko'z o'ngingda. Sharmandali, sharmandali. Mendan nima xohlayapsiz? Nima deganingiz, nima xohlayapsiz? Yuring aylanib kelamiz siz bilan. Agar aylanib keladigan bo'lsa. Men Ma'mur Xolmetov mashinasida aylangim kelyapti. Men bu yerda mazza qilib issiqqina o'tiribman. Rahmat, ko'cha sovuq. Siz qanaqa muxlissiz? Ozgina gap bilan sizni mag'lubiyatdan chalg'itish imkoni bo'ladigan bo'lsa. Ko'rdingizmi? Bir hafta mashinada deya chalg'itdim. Ay. Qataysa qildirasizmi, yo'qmi? Yo'q. Katatsamış. Katatsa patatsam chiqdi. Katatsamas, kataysa. Kataysam chiqdi. Yo'q. Kim bunaqa sovuqda mashina haydaydi hozir? Ana futbolda mashinaga o'tib ketdik. Assalomu alaykum azizlar. Sevimli telekanalda siz yaxshi ko'rgan ko'rsatuv har doimgidek juma oqshomida siz bilan birga Toshkentdan gapiramiz. Nimaga bizda har doim qachon salom berish tetora hal qiladi? Endi. Chunki mening aqlim joyida va men avvalambor salomdan boshlayman. Va ko'rib turibsizki, mening hamkasblarimda juda ham ko'p savollar futbol borasida bor. Keling, hozir mana men uzr so'rayman. Albatta. Javoblar beradigan mutaxassis. Mana komandamiz, men endi muxlislik qilayotgan komanda yutqizgandan keyin ozgina bo'lsa ham jahlim chiqqani uchun sal uzr so'rayman. Men salom berishdan ozgina. Qanchalik sal uzr so'rash? Assalomu alaykum, uzr. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Toshkentdan gapiramiz. E'tibor bermang. Ya'ni bundan buyog'iga e'tibor bilan kuzating, shungacha bo'lgan narsaga e'tibor bermang. Hurmatli hamkasblarim, juda ham ko'p savollar sizlarda futbol borasida. Keling, hozir bu savollaringizga men ayol kishi bo'lib javob bera olmayman, lekin mutaxassis futbol sharhlovchisi Xayrulla Hamidov javob beradi. O, bu zo'r. Xayrulla aka taklif etamiz. Marhamat, Xayrulla aka. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Xayrulla aka. Marhamat. Keling, marhamat, marhamat. Assalomu alaykum, Xayrulla aka. Xush kelibsiz studiyamizga. Yaxshi ham keldingiz. Vaqtida keldingiz. Bular meni yeb, talab, bo'lay-bo'lay qilib, ko'p to'q qilib futbol o'ynashga chaqirdi. Ya, bunaqa darajada qornimiz ochmas. Xayrulla aka, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Men to'g'risini aytaman, ko'proq muxlislarni kuzatsam kerak-ku. Futbol o'zidan ham ko'ra ko'proq. Neymarni kuzatdingizmi bu chempionatda? Nimani? Neymarni. Nimani? Xayrulla aka, birinchi savolim, necha yildan beri futbol sharhlaysiz? Bu 2000-yi yildan beri sharhlayman. 2000-yi Yevropa chempionatida. Bu mistaj 12 yilmi, 13 yildi. Siz ham Ma'mur akaga o'xshab, yarim kechasi uyqungizdan uyg'otsa, uje o'ylab o'tirmasdan indamay sharhlab bemalol ketaveradi. Yo'q, aga uchi futbol bo'lish kerak-da, Sitoraxon shunchaki uyg'otsa sharhlab ketib bo'lmaydi. Yo'q, kechqurun uyg'otish kerak yo'q, chunki o'zi futbolda kechqurun bo'ladi, biz uyg'o bo'lamiz. Ana. Demak, sizda rejim kechqurun uyqu yo'q. Xayrulla aka, futbol sharhlayotganda asabiylashasiz, o'zingiz ham o'sha komandalarga muxlislik qilasiz, o'zingiz ham komandalarga. Aynan sevgan komandangiz bo'lsa kerak. Emotsiyalarga berilib, qandaydir bir noxush holatlar ham bo'lganmi sharhlov paytida? Yo'q, endi asosan muxlislik bu terma jamoamiz, O'zbekiston terma jamoasi o'ynasa bo'ladi yoki Paxtakor, Navbahor, Lokomotiv, qaysidir jamoamiz chet el jamoalarida o'ynaganda muxlislik qilib sharhlanadi va tabiiyki muxlislik qilib kuzatiladi. Lekin Yevropa futbolini ko'rayotganimizda ko'pi improvizatsiya, ko'pi aktyorlik ham desa bo'ladi, aralash quralash bilan bo'ladi. Ya'ni emotsiyalar aldamchi ham bo'lishi mumkin. U bir tomonda berilib sharhlangani ishimiz shu bo'lganligi uchun bizda ham bo'lak yaqinlik jonimiz bor ozgina. Professional qiziqish. Undan ortiq narsa emas. Shunaqa. Endi men boshqalarga qaraganda ko'proq berilib ketsam kerakki, o'sha emotsiyalarni sal oshirib yuboraman. Yo'q, lekin usiz ham bo'lmaydi, chunki
Agar sharqda emotsiya bo'lmasa, uyda siz ham asabiylasha olmaysiz-da, tomoshabin sifatida. Asabiylashib boshladim. Harlaka, futbol masalan hozir siz anchadan beri kuzatib kelyapsiz. Men o'ylaymanki, bu kuzatuvlarning orqasidan deyarli kelajagini ham ko'rishingiz mumkin, to'g'rimi? Aynan bizning o'zbek futbolchilarimizga keladigan bo'lsak. Xudo xolisa, yaxshi niyatlar, shu narsani so'ramoqchiman. Bormi imkoniyat bizda? Albatta bor. Jim turing, sizdan so'ramayman. Men sezyapman. Sezmay turing. Iltimos. Men ham sezyapman. Bravo. O'zbekiston terma jamoasi xudo xolasa 2026-yilgi jahon chempionatiga chiqishi mumkin. Sababi 48 ta terma jamoa o'ynaydi. Hozir 32 ta o'ynaydi. 48 ta deyarli yer sharini 4 dan biridir. Davlatlar 200 tadan sal ziyodroq bo'lsa, 50 tasi ishtirok etsa, endi 50 tani ichida bordirmiz degan yaxshi niyatim bor. Osiyodan 8.5 ta boradi. 8 tani ichiga kirsa imkoniyat bor. Bu 8 tadagi imkoniyat bor. Lekin bitta Odil Ahmedov jahon chempioni qila olmayapti-da necha yildan beri. Har bir chiziq mukammal chiqishi uchun butun bir industriya, butun bir tizim haddan tashqari zo'r ishlash kerak. Masalan, nemislarga o'xshab yoki yaponlarga o'xshab, bizda muxlislar boshqacharoq qarashadi. Nega 11 ta odam chiqmaydi deydi? 11 ta odam chiqishi uchun o'sha 11 ta saralanishi uchun katta tizim ishlaydi-da bu yerda. O'ng qanot futbolchisi, chap qanot futbolchisi. Shuning uchun tizim agar sekin-sekin rivojlansa, boshqacha terma jamoamiz xullas yaponlarga o'xshab yashasa, yaponlarga o'xshab turib jahon chempionatiga chiqamiz. Inshaalloh. Men bir gapni aytdim, boya ko'rsatuvga tayyorlanayotgan jarayonimizda men ham savol uchun necha yillar bo'lyapti, bizda olimpiya chempionlari borgan sari ko'paymoqdaki soni umuman dunyoga bizning o'zbek chempionlarimiz O'zbekiston bayrog'ini borgan sari ko'proq ko'tarishyapti va inshaalloh futbolda ham xuddi shunday katta yutuqlarga erishamiz va biz ham aynan futbol borasida bu narsa har bir narsani vaqt soati bor deb o'ylayman va bir narsaga ishonamanki hali siz boyagi savolingizga pushaymon yeysiz va bizda futbolda chempionatlar chiqib chempion bo'lib dunyoga bizning bayroqlarimizni futbolistlarimiz aynan ko'tarib qaysi savolga qaysi savolga pushaymon yeysiz? Nega bizdan chiqmayapti? Men bunaqa demaganman. Siz menga kriminalkada aytdingiz. Men hozir aytdimki, vaqtda aytdim. Siz aslo yomon ko'rsatish niyatim yo'q. Hozir lekin kriminalkada hamma gap aytilmaydi. Ha, shunga men o'shandan qo'rqib turibman. Bu yilgi bu galgi jahon chempionatida eng qimmat jamoa tarkib bo'yicha qaysi biri? Eng qimmat jamoa Angliya. Angliya. Chunki inglizlar o'zi shirilgan narx bilan yurishadi. Hali APL eng kuchli bo'lganligi uchun boshqa boradigan joy yo'qdi, boshqa sayyora topib berish kerak. O'sha yerda o'ynaydigan va inglizchani yaxshi biladigan futbolchilar-da. Shu boisdan ular narx sal shirilgan, lekin o'zi rostmana to'g'ri narx qo'yilsa, Braziliya terma jamoasi eng kuchli, eng tarkibi narx tomonlama eng qimmat bo'lsa kerak. Obyektiv olib qaraganda Braziliya eng qimmati bo'lsa kerak. Braziliya, Fransiya. Sizni eng hayron qoldirgan ikkita komanda? Men eng hayron qoldirgan birinchi terma jamoa bu Daniya bo'ldi. Men Daniyani yaxshi ko'rardim. Hali o'yinini, uslubini, keyin Yevropa chempionatida ham boshqacha o'ynagan edi. Juda yomon qatnashib, uyiga bir ochko bilan ketdi. Ikkinchi hayron qoldirgani bu Yaponiya. Yaponiya yaxshi ma'noda hayron qoldirdi. 6 ochko bilan nemislar va ispanlar joy olgan guruhdan birinchi o'rin olib chiqdi. Nemislar ketdi shuni hisobiga, Yaponiya hozir chiqdi. Yaponiya play-off bosqichiga chiqdi, lekin boshida unaqa umid yo'q edi ham Yaponiyada. Yo'q, boshida birinchi o'yinda Germaniya bilan o'yinda birinchi bo'limda rasman yutqazdi. 0-1 hisobda yutqazdi. Ikkinchi bo'limda bilmadim, kiyim almashtirish xonasida ularda nima bo'ladi, samuraycha gaplar bo'ladimi, harakiri bilmadim. Chiqishda o'zgarishdi. Eslatishgan, shunchaki eslatishgan. Qara, o'zi yapon tilida ishdan bo'shamoq fe'li o'zini o'ldirmoq fe'li bilan bir xil ekanda. Aytishadi-ku, ishdan bo'shadim deb o'tirmaydi. Mani o'ldirishdi deydi, tepadan tashlaydi. Shunaqa bo'ldi deb o'ylayman, chunki chiqib butunlay kartina o'zgardi. Jonini berib o'ynasa. Nemislar hayron bo'lib qolishdi va Yaponiya 2-1 yutdi. Ispaniya bilan ham xuddi shunaqa bo'ldi. 1-0 yutqazdi, ikkinchi bo'limda chiqdi. Keyin ham videosi chiqib ketdi. Shunaqa o'sha uslubda yaponlar qanaqa gapirishdi. Nima uchun Yaponiyadagi yashash kerak dedingiz-u? Qanaqa u? Bu munosabat, hayot tarzi, munosabat. Tizim haqida gapirdim, yaponlarchalik emas, yaponlar. Yo'q, yo'q, o'zi bo'lmaydi. Yo'q. Jamiyatdagi hamma narsa
doğru yolga qo'yilish haqida ketdi-da. Misol uchun ish egalariga 100% topshirilishi, tizim doğru ishlashi, tanish bilishchilik bo'lmasligi, poraxo'rlik bo'lmasligi davom etaveradi. Albatta. Xo'p, qo'ng'iroq qilamiz. Bizda shart bor. Shoshayapsizmi aka? Mushakarmi? Bo'ldi, bo'ldi, mayli, mayli, mayli. Kimga telefon qilyapman? Odil Ahmedovga telefon qilyapsiz hozir. Yaxshiyam, yaxshi gapiribman, sal oldim. Faqat bizda bir shart bor. Biz yozgan doskamizda yozgan so'zlarimizni ishtirokida gaplashasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Odiljon, yaxshimisiz, sihatingiz? Men xayrli edim. Hamidov, Hamidov. Familiya bilan tanishtirish ko'rganman. Tashakkur etamiz. Aha. Siz bilan ozgina gaplashmoqchiman. Mayli, mayli. Kechagi golni ko'rdingizmi? Kechagi o'yindagi eng chiroyli gol. Kechagi o'yindagi eng chiroyli gol. Fransiya. Mbappe mi? Polsha o'yinida. Mbappe. Qaysi biri? Ikkinchisi. Ikkinchisi? Ha, Dalniga. Dalniga. Keyin Mbappe misol uchun uyda fartuk kiyib yuradi bo'lasiz. Uyda shorti kiyib yuradi. Ha, shorti kiyib yuradi, qofiya. Endi fartuk kiygandan keyin qotir. Endi hayron bo'lmang, keyin tushuntiraman hozir. Keyin qoshiqdan ham foydalanadi, to'g'rimi? Endi fartuk kiygandan keyin. Men to'g'ri tushunyapman. Men to'g'ri tushunayotganingiz uchun rahmat. Nima bo'lyapti, xayrligi? Tinchlikmi? Aniq Fransiyada somsa sotmaydi, to'g'rimi? Misol pishirmaydi demoqchiman-da. G'araz bo'lib ketdi, o'zimga ham g'alati tuyulyapti. Hozir telefonni qo'yib qo'ymayman, xayrli bir narsa bo'lib qopti deb. Stulda o'tirib gaplashsangiz, xonasi yaxshi bo'ladi menimcha. O'tirib gaplashyapman, gaplaringizga hayron qoladi. Futbolni qo'lda o'ynashga taklif qilishyapti mana bitta. Mana bitta joyga mehmonga chaqirishgandi. Siz qanaqa qaraysiz? Taklif qilgan o'zi o'ynarsan-da. Bular o'zi o'ynayapti deb aytaman. Bo'ldi. Xullas. Ali, handalakda aytadi-ku, endi o'zingizga yordam bera olinglar deb. Studiyamizga taklif qila qoling, Odil Ahmedovni. Odiljon, studiyasiga. Men hozir bir ko'rsatuvda edim. Oxiri yostiq degan yozuv chiqqanda, yostiqqa maxsus topolmadim, to'g'risi. Sizga shu so'zlarni ulab gaplashmoqchi edik. Sizni shu ko'rsatuvga taklif qilishayotgan Toshkentdan gapiramiz sevimli kanalda. Agar vaqtingiz bo'lsa, imkoniyat bormi? Kutib turishar ekan. Bo'ldi, harakat qilamiz. Bo'ldi, rahmat. Salomat bo'lasiz. To'g'ri tushungan uchun rahmat. Xayrli aka, o'zingizni yana bunchalik g'alati qachon his qilgansiz? Bunchalik noqulay. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Marhamat, o'tiring. Marhamat, keling. Diye o'zlari yo'q. Mana nima dedingiz? To'g'ri tushungandirsiz. Neymarmidi? Xo'sh, ularni tanimasam ham Odil Ahmedov taniyman. Chunki bular o'zimizniki. Men ishonmayman sizning miyangizda faqat bitta ismga joy borligiga. Ha, bor, yana ikkitasiga bor. Studiyamizda Odil Ahmedov, Odil assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Biz mana Xayrli aka bilan bir shart qilgan edik, xafa bo'lmaysiz. Biz yozgan so'zlarni so'z tuzib, siz bilan gaplashdilar. Men deb gapiravering, umumlashtirmang. Sal etladim, netmadim. Hayron qoldim, xayrli aka bilan faqat assalomu alaykum, va alaykum assalom bo'lardi xolos. Yo, boshda yaxshi somsadan boshlashmadi, bor. Qiyin bo'ldi. Bugun eng uzoq bo'ldi. Qo'ng'iroqlashib turasizlarmi, gaplashib turasizlarmi, xayrli aka? Gaplashib turamiz, bunaqa ahvol emas. Bunaqa ahvol. Odil ham menga xuddi shunaqa studiyadan telefon qilib gapirsa, aniq ko'rgani borardim-da. Tinchlikmikan deb. G'alati o'tirgan bo'lsa kerak edi. Edi o'tirishadi. Ha, ular mazza qilib o'tiradi deb o'ylaysiz. Juda ham ko'p. Odil Ahmedov shaxsan futbol maktablari bor, ha?
Doğru mu? Bizim yaş avladımız, gelecek avladımız judayam talantli ve kuchli chiqyapti. Shaxsan o'zim ham Instagram sahifalarida kuzataman barcha mehnatlarini. O'zlari aynan o'sha ish jarayonida qiyin bo'lmayaptimi, Odil? Yo'q, endi baribir hali o'zing yaxshi ko'rgan sohani ustida ishlash baribir odamga zavq bag'ishlaydi. Birinchidan, ikkinchidan bu maktab ochishga sababam o'sha yoshligimizda bizda imkoniyat bo'lmagan. O'shaning uchun ham hozir bizda talantlar juda ham ko'p. Juda ham ko'p. Ularga ozgina sharoit qilib berib, ularni ustida qanaqa ishlashligi haqida to'g'ri yo'l ko'rsatib bersang, o'ylaymanki, bizdan yaxshi futbolchilar yetishib chiqadi. O'shaning uchun shu maktab ochishga qaror qilganmiz. Xudo xolasa, o'sha tez kunlarda bu o'z mevasini beradi. İnşallah. Necha yil bo'ldi maktab ochilganiga? 5 yil. Oho, 5 yil. Ko'rdingizmi? Men so'ramoqchi bo'lganim, qarang Odilbek, hozir xayrlagidan so'radik. Xuddi o'sha savol sizga ham. Ikkita sizni hayron qoldirgan jamoa, qaysi jamoalar sizni hayron qoldirdi? Yaxshi tomonlama, yomon tomonlama bo'lishi mumkin, ahamiyati yo'q. Endi meni misol uchun yaxshi taraflarimni hayron qoldirgan jamoalar bu Osiyon jamoalari bo'ldi. Osiyon jamoalari, shu Koreya, Yaponiya, Avstraliya. Chunki Saudiya chiqmagan bo'lsa ham, lekin o'sha jahon chempionatida hamma komandaga qarshi munosib harakat qildi. Qolgan 3 ta Osiyoning komandasi keyingi bosqichga chiqdi. Keyingi bosqichga chiqqanda ham Avstraliya misol uchun Argentina bilan tengma-teng o'ynadi. Endi yomon taraflami Germaniya, chunki Germaniyani jahon chempionati boshlash oldidan favoritlar qatori o'sha finalgacha yetib borsa kerak degan fikr bor edi. Umuman olganda barcha futbolchilarimizga omad tilaymiz, chunki futbol o'ynash o'zi emas. Biz bu yerda ekran ortida o'tirib, voy gol ura oldi, ura olmadi deb o'tirish bizga juda oson, lekin vaholanki futbol o'ynayotgan inson umuman hayoti shu futbol polisiga chiqqanda hayot yo mamot o'sha hayotini qo'yib chiqishini biz hatto tasavvur ham qila olmaymiz, to'g'rimi? Odam o'zim hayron qoldingiz, shunchalikmi-kan? Yo'q, bu bor haqiqat. Keling endi mehmonlarimiz bilan shartlar bajarsak. Xo'sh, kimga telefon qilamiz? Yo'q. Yana bir bor. Bo'ldi. Hech kimga telefon qilmaymiz va mehmonlarimizni xayrlikamdan shartimizni boshlamoqchiman. Bizning shartimiz aynan shu dublyaj deb nomlanadi. Faqatgina futbol emas, filmlarni dublyaj qilishingiz kerak. Titanik filmi bor-ku? Yo'q, Titanik filmini futbol variantida sharhlash. Ana shu. Xohlasangiz futbol variantida ham. Men musiqani sharhlayman. Qanday o'shanga qarab qolyapman. Yo'q, hozir suhbatimizni sharhlaysiz. Ashula aytib beray. Skriptkani sharhlaymizmi shunda? Xayrli kashula aytib bersiz. Kecha o'zi meni kuchliroq sev. Yo'q, keyin boshlanadi. Kecha hozirmi? Hozir mana boshlanadi. Hozir boshidan. Polsha terma jamoasi yutqazdi Fransiyaga. O'shani variantida sharhlayman. Dublyaj qilaman, biroq bu Lewandowski'ga o'xshar ekan o'zi ham. Robert Lewandowski hozir Fransiya terma jamoasiga qarshi bo'ladigan uchrashuvimiz og'ir bo'lishi xususida nutq irod qilyapti va hozir mana bu Polsha terma jamoasining vakillari maydonga chiqib kelishyapti. Lewandowski'ning holati tushunarli. Tushkun holat. Ular tushkun ahvolda 11 tagiga 6 ta o'ynashmoqchi shekilli boshlandi himoyada. Boshlayapti Polsha terma jamoasi og'ir kuy bilan, tabiiy, chunki Fransiya terma jamoasida Kylian Mbappe bor, uning tezkor hujumlariga mana shunday og'ir kuy mos tushadi. Agar quvnoq kuy taklif etiladigan bo'lsa, dastlabki daqiqalardanoq gol kiritish mumkin. Polsha terma jamoasi darvozaboni ekranlarimizda, uning nigohi juda xatarli, Vojtsex Szczesny. Bo'ldi. Bravo. Qo'yin lekin. Ana endi keyingi filmni ham sharhlab berasiz. Shu yil bo'lganiga bo'ldi, xos. Baravar. Marhamat, keyingisi. Qani? O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari hozir oldidan o'tiribdi. Hozir Saudiya Arabiston terma jamoasiga qarshi o'yin o'tkazamiz. Saudiyaliklar endi dublyaj variantida emas, sharh variantiga ketaveraman deb menga qulayroq bo'ladi. Shoshma deyapti. Agarda Argentina terma jamoasi bilan o'ynasang, mana shunday o'ynashing mumkin. Biz bilan sal yengilroq o'ynashing kerak. Bu yerda Tursunboy bor, boshqa bor. Bir ikki futbolchilarimiz
yok deyapti. Biz Messi'ye karşı şunaka matonatli futbol ko'rsatdik. Sizler bilan ham shunday o'ynaymiz. Bo'ldi, gap-so'z bo'lish mumkin emas. Ravshan Ermatovni kutamiz va u xushlik chalgandan keyin o'yin boshlanadi. 5 kere 5 25. Esingizda ekan-da, yaxshi. Xo'sh. Endi Saudiya bilan o'yinni davomini odil etib bersa yaxshi bo'lardi. Kino emas ekan bu. O'zbekiston chempionatidan olingan lavhalar. Lutfulla To'rayevning finti. Mashhur fint. Sharqdagidek gapirmayman, chunki Lutfulla bilan bu masalada kelishib olganmiz. Ala. Bu fint hatto Neymarda ham yo'q deb aytilgan edi o'shanda. Bunaqa holat o'zi aslida mashg'ulotlarda deyarli har bir futbolchida uchraydi. Endi kadrga juda hali povtorlari bilan takrorlar bilan tushib qolganligi uchun juda mashhur bo'lib ketgan. Bravo. Qoyil. Haqiqatan ham o'yinni ko'rmaganlar ham sizni shu sharhingiz bilan shu qismini ko'rishgan o'shanda. Ikkinchi shart bizda. Xo'sh. Endi biz ha deb xayrlikani qiynayapmiz. Kelinglar hozir Odil Ahmedovni ham qiynaymiz. Juda yaxshi bo'lyapti endi. Ben bir narsani so'ramoqchiman. Erkaklar-ku mayli, futbolni juda ham yaxshi ko'radi. Men futbol o'ynagan mahal o'sha qishloqdagi hamma ayollar futbol ko'rgan. Xayrli aka. Bizdan. Odil Ahmedovning ukalari Azim Ahmedov ham futbolda. Marhamat, bizning birinchi futbolchimiz. Odil Ahmedov, uyingizga mehmon keldi va qo'ng'iroqni chalyapti. Siz eshikdan mo'ralab kimligini topishingiz kerak. Qo'ng'iroq chalinyapti. Mo'ralagichga qarang. Oh. Kim bu? Azgina yordam. Xo'p, ketdi. Tanimadingizmi? Tanimadim. Hallaki. Men futbolni bilmasam ham bu yigitni bilaman. Xo'p, kim bu? Arshavin. Ваши ожидания, ваши проблемы. Qani, Arshavin va. Qo'yil, qo'yil. Rossiyadan deb qattan bildim, bilasizmi? Pas berish u. Amatdagi holidan. Mayga qarang. Arshavin ko'p katta futbol polisida, maydonida. Ko'pning ortidan yugurib yurgan holini qanaqa qilib ko'rdingiz? Bir paytlari oldinga qadar Rossiya ham chempionatda chiqolmagandan keyin xol qo'yuvdim. O'shanda esda qolgan. Intervyu berishgandi, haqiqatan ham esimda tushdi. Men esa Arshavinning shaxsiy hayotida Instagramda sobiq rafiqasi qoldirgan postlardan taniman bu futbolchimizni. O'o Xo'sh. Odil, uyingizga kim keldi? Juda ham oson topish. Sochiga qarasangiz bittada topasiz. Beckham. Ha? Beckham degan javob bo'ldi. Qani? Qo'yil. Kengisi. Men topdim. Azim Ahmedov kelgan bo'lishi ham mumkin Odil Ahmedovning uyiga, lekin ammo Odil Ahmedov o'zi keldi o'zining uyiga. Marhamat. Odilni prichoskasidan taniyman bittada. Odil. Yo, bundan oldin aytdim, shunaqa xunaga kelganman. Yo, bunga qarab aytasmi oldingga? Aniqlashtirganingiz ma'qul aka, biz yopadashib ketdik. Oo. Roberto Carlos. Roberto Carlos degan javob bo'ldi. O'zgarmasa. O'zgarmadi. O'zgarmadi. O'zgarishi ham mumkinmi? Bu insonni tanimasdan bo'lmaydi. Ronaldo. Qarib shunaqa reaksiya bo'ldi. Siz holidan tanidingizmi siz ham? Nima deydi buni? Xo'sh, bu kim? Men tanimayman buni. Alisher Rizoqovga o'xshatdim. Arasichi. Siz hamma bilan urushib qolmoqchimisiz bugun? Futbolchimi? Yo'q. Menimcha ha. Angliyani nimasi emasmi? Nimasi? Trener. Treneri. Murabbiy demoqchi edingiz. Murabbiy. Xo'sh. Shunga o'xshatdim. Kim? Alan Shearer-mi? To'g'rimi? Siz ham o'xshatdingizmi xayrli aka? Men Pepega o'xshatdim bor, lekin. Kimga? Galstukni tasavvur qilolmayapman. Pepe emas lekin. Bormi Pepeni galstukdagi rasmi? Men murabbiyga o'xshatdim, futbolchi emas, murabbiyga. Shu men hech qayerda ko'rmaganman galstukni. Qani ko'ramiz kim eshigimizni taqillatdi. Shevchenko. Juda boshqacha bo'lib ketibdi. Murabbiy. Lekin murabbiy ekan, endi futbolchi ham bo'lgan. O'zgar ketibdi. Xo'sh, bizda yana bormi rasm?
Yok, bo'ldi. Bu oxirgi rasm bitta topilmaguncha o'ynadik. Bu juda ham yaxshi natija. Lekin uyingizga futbolchi mehmonga kelsa, tanimay qolsangiz, Ma'mur Xolmetovni chaqirsangiz bo'ladi, xollardan tanib beradilar. Demak, biz ikinci şartımızı yani cüdayan zor alo derecede bacardık. Ve nama gelir hazır biz koptuk bilen varata kore yapmaz. Darvoza. Nama degeni bu? Bu şartımız cüdayan onson emas. Sababını etmem. İyi. Bana kareler bu yerde varatar. Darvoza. Aha. Mende bir taklif var. Birinci golünü özingiz şu kuyonçali paypoqchalaringizda tüşürüp verin. İltimos darvozaga. Aynen. Bana bunday qilib. Aylanadi. İçim etti. Hop. 5 marta. Şart mı bu? 5 marta. Az darvoza nimaga Mamuraga? 4. 4. Mana bu 5. Mamuraga darvoza nimaga? Gol uradı. Ha ha. Ya, ben hayran kalganim siz rostdan umid bormidi aylanmasangiz urishingizdan? Aylanmasa urishingiz bering. Aylanmasdan. Ben inşallah aylanmasayız da Murat'ı çizgi. Ya ya, ne demek? Bana. Ooo! Ooo! Aylangan fayda verdim ben. Ha, sizge, men? Uşa fayda verdim. Adaptasiya buldu. Ben sizge bildirgen inşallah için huzur sorayım bana. Aylanmanda. Hayırlaki kele yake. Hoz qayerdagi gol urishlar kerakmi? Kelish. A nimaga Odilga taklif qilmayapsiz? Odil aka tabiatini bilganligim sababli Odil Ahmedov bu shartni bajarmaydilar. Yo, men urib bo'lganman-da o'shaning uchun. Ha. A, yetib olishimiz kerak ekan oldin qayerlarga. Oldin yetib olishimiz kerak ekan natija bo'yicha. Yo, men o'zi oldin kelishganimizda 4 yeydigan shunaqa shartlar yo'qmi degandim. Yo'q deyishdi. 4 yeydigan shart yo'q. 4 yeyishda farqi yo'q-da buni. To'g'ri. Yo, bitta farqi bu yerda ishlarsa yemaysiz ham-da aka. Haylaki keling. Odil Ahmedov hayotlarda juda ham ko'p gollar urganlar. Endi bugun azizlar Xayrul akadan gol ko'ramiz, kutamiz. 5 marta aylandilar. Aylandilar dedi. Mabodo bir narsa o'z telefonimda bo'ldi. Aka, men eslab qolaman, guvohlik bera olaman. Siz sharhlab turing, Ma'mur aka, futbolni. 3 marta? 5 marta. 3 marta. Mayli, 3 marta. Siz sharhlab turing futbolni. Hay hay hay. Azizlar, hozir Xayrullah. 5 ta bo'ldi. Maydonda Xayrulloh Hamidov. Qani hozir ko'ramiz. Darvozaga gol uradi. Bo'ldi. Bo'ldi. Yaqinlashdi. Zarba. Bo'ldi Xayrulloh. Gol. Shakar, endi siz. Bu rostdan shuncha qiyin. Ha, 5 ta. Aylaviy. Yo. Xo'sh, endi bir Shakar Fayzullohga. Tushundim men. Futbolchi futbolchi bilan nishonlash kerakligini. Hozir yiqilardim borusha qo'ymadim. Ostursa etaman. Xayrli aka bor, siz bosh aka boshlandingiz. Siz aylanganingiz yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Nima qilib shu bo'ldi? Yaxshi bo'ldi. Birozdan shunaqa qiyin. Ketdik. Demak, 1 2 3 ana endi boshlaydi. 4 5 5 Ha! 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 Ya, hazır şimdi siz bunu alıp çıkanın sebebi bitti uzun gol uğramasınız ispatlaşmadı? Ne miydi? Rivanç! Mıydı? Kılıklar. Kimge karşı rivanç? Jismoniy holatingizga qarshi revanshmi bu? Bechara. To'r. Davay. Ma'mur aka. Bo'ldi. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, mehmonlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiraylikda va shu yerda ko'rsatuvimizni tugataylik, chunki hozir menimcha hech kim uyga sog' ketmaydi bu ketishda. Odil Ahmedov, Xayrul aka, Hamidov sizga tashakkur bildiramiz. Studiyamizga tashrif buyurib, juda ham chiroyli savollarimizga chiroyli javoblar oldik va eng asosiysi biz bugun qiziqarli konkurslarda qatnashib, eshigingizga kim kelishi va dublyaj jarayonlarini ham kuzatdik. Azizlar, har juma 17:15 bizni kuzatishda davom eting. Sevimli telekanalda siz yaxshi ko'rgan ko'tarinki kayfiyatdagi, a'lo kayfiyatdagi Toshkentdan gapiramiz ko'rsatuvi. Ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar. Hamdlik, katta rahmat.